bugun sizlar bilan tik video skachat qilishni o'rganamiz do'stlar videoni yuklab olishni ko'pchilik bilishi mumkin tik tokni o'zidan videoni yuklab oladi lekin mana bunga o'xshagan yozuv chiqib turadi o'sha videoda e, bunaqa yozuvni yo'q qilib yozuvsiz yuklab olish tez va oson скачать qilib olishni do'stlar man sizlarga hozir o'rgataman do'stlar buning uchun bizlar telegramga kiramiz telegramga kirganimizdan keyin mana bu poisk degan joyga скачать video deb yozamiz do'stlar скачать видео mana do'stlar chiqdi birinchi turgan mana shunga bosib mana shu botga присоединяться ya'ni a'zo bo'lamiz qo'shilamiz instagramdan ham tiktokdan ham yuklab olishingiz mumkin bunga qo'shilganimizdan keyin do'stlar bu gruppaga botga a'zo bo'lganimizdan keyin chiqib ketib TikTokga e kiramiz kirganimizdan keyin Tak. misol uchun do'stlar mana qarab turinglar mana shu videoni yuklab olmoqchimiz mana strelkani bir marta bosamiz va telegram mana shu birinchi turibdi mana telegramni o'ziga bosamiz telegramni o'ziga bosganimizdan keyin boya yuqorida biza gruppaga qo'shilgan ediku bot скачать video degan o'shanga do'stlar to'g'ridan to'g'ri toğru, o'shanga bosib отправить qilib yuboramiz mana do'stlar скачать video iz instagram mana shunga bosdik отправитni bosdik jo'natdik video ketdi do'stlar hozir bizarga сразу mana videoni yana qaytarib tashadi videoda mana o'zlaringiz ko'rib turibsizlar hech qanaqa yozuv yo'q do'stlar bemalol telefoningizga sоxranit qilib o'zingizni kanalingizga bemalol yuklab qo'yishingiz mumkin bu videolarni do'stlar agar video ozgina bo'lsa ham siz uchun foydali bo'lgan bo'lsa like bosib qo'yinglar Inshaalloh yana bundan ham foydali bo'lgan videolarni chiqarishda davom etamiz